Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Kecha haftalık. Xo'sh, yurtdoshlar. Yangi partiya og'ochlarimiz keldi. 6 metrliklarimiz, yurtdoshlar. Xo'sh, bu 6 metrliklarimiz, yurtdoshlar, sizlarga 260 ming so'mdan dastlabki ishlab beramiz, yurtdoshlar. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Og'ochlarimiz diametrlarini ko'rib borishingiz mumkin, yurtdoshlar. Iri iri boyovoy narsa bor emas, yurtdoshlar. Yurtdoshlar, xo'sh, 4 metrliklarimiz. Kelaverasizlar. 4 metrliklarimiz 120 ming, 130 ming, 150 ming har xil diametrine qarab kelishib narxi aytilib turibdi, yurtdoshlar. Dastlabki ishlab hammasini yetkazib beramiz uylaringizga, xudo xohlasa. Xo'sh, yurtdoshlar, bu 4,5 metrliklarimizni sizlarga 160 ming so'm puldan dastlabki ichida ishlab beramiz, yurtdoshlar, kelaverasizlar. Xo'sh, yurtdoshlar, menda 5 metrliklarimiz, 4,5 metrliklarimiz bor. Xo'sh, 180 ming so'mdan 4,5 metrliklar bor, 5 metrliklar 200 ming so'mdan bor, yurtdoshlar. Xo'sh, bu ko'rib turganlaringiz 4 metrlik, hammasi baquvvat, baquvvat yer narsalar bor, yurtdoshlar, ko'rishingiz mumkin. Baholari 190 ming so'mdan dastlabkisi ichida, yurtdoshlar. 6 metrni diametridan katta raqam почти. Yurtdoshlar, kelib, ko'rib, diametrlarni o'lchab ko'rib olasizlar. Bu yoqda 4,5 metrliklarimiz bor, yurtdoshlar. Bu yoqda 4,5 metrliklarimiz bor, yurtdoshlar. Kelaverasizlar. Bu yoqda esa 5 metrliklarimiz bo'ladi. Xo'sh, yurtdoshlar. Bu yoqda og'ochlarimiz ko'p. Cheklanmagan miqdorda har xil diametrda, razmerinda og'ochlarimiz bor, yurtdoshlar. Hammasini hozir baholarni sizlarga bir tanishib o'taman. Kelasizlar, ko'rasizlar, solishtirib ko'rib, boshqa narxlarni kelasizlar, xudo xohlasa, kelishtirib olib borib beramiz uylaringizga, xolos, yurtdoshlar. Hov, bu yandan bor ekan axir, yurtdoshlar. Kelaverasizlar, serroq yuklarimiz, xudo xohlasa. Bozordan yuklarimiz bor, o'rta og'ochlarimiz bor, yurtdoshlar. Kelasizlar, olasizlar, yetkazib berish bizadan. Bu yoqda, yurtdoshlar, setkalarimiz bor, yurtdoshlar. Bu setkalarimiz jujaxonaga har xil setkalarimiz bor, yurtdoshlar. Bu yoqda sement mahsulotlarimiz bor. Xo'sh, yurtdoshlar, sementlarimiz, rejalarimiz bor. Rejaga yurtdoshlar.